yor bo'lsa agar uzat, titroq basar tanamni. Robbim ayla ehtiyot, xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman ey Tangrim, xasta qilma onamni. Onajonim, onamman, mehribonim, jonimman. Onajonim, onamman, mehribonim, jonimman. Otamning ko'ngil ardog'i, jonajonim, onamman. Otamning suyukli yori, jannat ko'sham, onamman. Odamni jonini ayla omon xasta qilma. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, biz Xirob shaharchasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Muhayyo opamni 51 yoshlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Najmiddin akamga ham chiroyli sovg'alarimiz bor. Barcha sovg'alar o'g'illari Anvarjon akam, kelinlari Marjon opam, qizlari Shohista opam nomlaridan. Qolaversa nabiralari Kozimbek, Shahimbek va Muhammadalilar nomlaridan. Birga to'xtalib o'tamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli bolalar, qurbonlar, barchangizga xayrli kech, xayrli oqshom. Barchangizni fayzli xonadonda, fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor bo'lishganimizdan bahoyatda xursandmiz, mamnunmiz. Albatta bugun chiroyli koshonaga qadam ajda qilishimizning eng asosiy sababchisi bugungi kechamizning haqiqiy qirolichasi desak bo'ladi, Muhayyo opamni davra markazga chorlab qo'ydim. Albatta turmush o'rtog'imiz Najmiddin aka bilan birgalikda. Thank you.
sabahshi gullar kabi siz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'la bering. Yuzingizda kulgu bo'la bering, tabassum bor, albatta qalbi hammasi emas. Bir-biridan mehribon o'g'il-qizlaringiz siz uchun yana bir chiroyli sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizni mehribonimiz, bizni jannat makonimiz bo'lgan bejonimizga chiroyli sovg'alarni taqdim etsangiz, bejonimiz yo'llarda oilamizning ustuni, bizni qiblagohimiz, ishongan tog'imiz bo'lgan padarimiz, ya'ni dadajonimiz shu yerda bo'ladi. 2 kun oldin dadajonimizning tavallud to'ylari o'tdi. Albatta, dadamga ham chiroyli sovg'alar tayyorlab qo'yganimizdan, albatta Najiddagi gardagacha bo'lgan sovg'a aytasiga qilgan bir o'g'lingiz Ahmadjonga iltimos qiladim. Chiroyli qilib tashib qo'ysalar, qo'l soatlar aynasi uchun qanchagacha bir yangi chiroyli sovg'alar sizga muborak bo'lsin. Har doim sog'u salomat bo'ling. Muhayyo opam bilan birgalikda qo'shaqlanib, birgalikda chiroyli umr zarona qiling. Har kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bayram bo'lib o'tsa. Albatta, hali Muhammad emas. Hozir men tashqarida o'g'lingizga gaplashsam, qizingiz farzandingiz bilan akalar, opalar hozir men kirganimda bejoningizga, dadajoningizga nima deb qo'yitsam, birinchi gapda bejonimga o'zlarga kam aytamizki, yetkazib qo'yingki, bejonimizni juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Nimagaki, mana shu yoshga kirmasdan tinib bilmaydilar. Farzandlarim o'lsin, o'ssin, birovdan kam bo'lmasin deb dadam bilan turib mehnat qiladilar. O'zlarini o'ylamaydilar. Birinchi farzandi bo'lsin, birinchi eng yangi kiyimlarni farzandim kiysin. Eng oldi chiroyli sovg'alarni farzandim olsin deydilar. Buni albattaki o'zlarini o'ylamaydilar. Men xohladimki, onajonim uzoq umr ko'rsinlar. Dadam bilan birgalikda qo'shaqlarisizlar, birgalikda chiroyli o'zlarini qilib, nafaqat o'zimizga, balki farzandlarimizga ham ota-onamiz tarbiya bersinlar. Boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilishga tayyormiz. Va yetkazib qo'yingki, bejonimizga, dadajonimizga katta-katta rahmat. Hammasi uchun. Hammasi uchun. Balki biror qilgan yaxshiliklarga rahmat aytilmagandirmiz. Hammasi uchun ota-onamga rahmat. Yo'limda yo'limda g'unchalar ochilguncha, qalbimda baxt nuri sochilguncha, tashvishu alamlar yechilguncha, dadam bilan birga qaramay tursam, ishladim o'ylanib ketgunga qadar, bo'ylanib samoga yetgunga qadar, mehnatim omadga chiqqunga qadar, otam bilan onam qaramay tursam, shuncha dard qayg'uni ko'rgani yetar, ko'nglida armonni o'lgani yetar, quvonchli kunlarimiz kelgan shuda, otam bilan onam qarmay tursa. Ey Xudo, ey Xudo, so'rayman sendan qo'l ochib, tunlari duoga nurli yo'l ochib, poyiga ming zarur durlarni sochib, otam bilan onam qaramay tursa. Chiroyli satrlar, albatta farzandlarimizdan bundan qabul qilib olasiz. Yana bir bor bugungi bayramlar, bugungi shukrona oqshomlar muborak bo'lsin. Albatta, hali bu hammasi emas. Muhayyo opa, Najmiddin aka, aynasizlar uchun yana bir chiroyli sovg'amiz borki, ya'ni davramizga Sherbekjonni chorlab qolamiz. Hurmatli onajonlarimizga va otajonlarimizga atalgan chiroyli jonli tarzda qo'shiqlarni Sherbekjondan kutib qolamiz. Ya'ni keling, shahar kelib oling. Albatta, farzandlaringiz musiqiy sovg'alarni qabul qilib olasiz. Marhamat, kelding navbat Sherbekjonga. Qatsanglar bilan bo'lmaydi. Assalomu alaykum onajon, otajon. Farzandlaringiz tomonidan chiroyli qo'shiq aytaman. Omametun onajon, qadima
Thank you.
faqat yana futbol bugungi bayramlar, nazarga kiring albatta. Hayo kiring. Hayo pa. Albatta yana futbol kuningi bayramlaringiz, bugungi xursandchiliklar, bugungi shukrona oqshomlaringiz bo'lmoqli bo'lsa, albatta keling endi hammamiz yig'ilib turib olamiz. Esdalik uchun narsalarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa albatta bugungi sanaga tarixlarni aniqlariga muhrlab qo'yamiz. Shu bilan bir qatorda davramizga yana futbol Sherbekjonni chorlab qolamiz. Hurmatli otajonlarimiz, onajonlarimiz tugatilgan chiroyli qo'shiqlardan davom ettiramiz. Marhamat galdagi navbat qadasi barchani birgalikda taklif etamiz. Barcha yig'ilgan hurmatli mehmonlarga, mezbonlarga albatta bugungi oqshomingiz xayrli bo'lsin deymiz. Xizmatingizda sertiroz jamoasi bo'ldi. Rahmat barchaga.